Salon turishi. Bu ochilgandan keyin mana bunaqa bir kiyimdan ilinib sotiladi. Bu shu turishi hammasini olsanglar 38 mingdan bo'lgan. 55 ming, 60 ming donaga sotilgan. Donaga. 1 metrga ham 38 mingdan qo'yib yubordik. Hech gap yo'q, do'stlar. Faqat like, podpiska bosib kelganlar uchun ushbu narxda bo'ladi. Chunki endi mehmonxona narxi sizlar uchun 75 mingdan birinchi kelgan 20 ta podpiskalarga. Jahongir o'z boshing bilan javob berasan. 5 ta xonaga 3 kishidan 4 kishidan 75 mingdan olinadi. Bitta yoki ikkita kelib qoladiganlarga hisoblanmaydi do'stlar. Bitta guruhda 4 kishi yoki 3 kishi keladigan bo'lsalar, endi mehmonxona narxi odam boshiga 75 mingdan tushadi. Toshkent bo'yicha eng arzon mehmonxonada bo'lyapsiz. Sog' bo'lasan. Bo'lgan turmal topa singillar, endi suv tekin narxlarda materiallarni olasiz. Men esa sizlarga ajoyib bir do'konni topib qo'yganman do'stlar. Uyg'ur bozorida konteynerlar do'stlar optim joyida. Bilasizlar, optim deganda qanday? Misol uchun tadbirkorlar ko'pchilik mana shuni rulon-rulon olib ketadi-da, ustiga 15 ming, 10 ming, 5 ming, 20 ming qo'yib sotishadi. Endi esa ushbu do'konda do'stlar, og'amiz mana shu Toshkent bozor podpishilarga ajoyib narxlarni beraman deganda, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Rahmatlar, ko'rib keling. Endi ushbu ko'rib turgan motoramiz hammasi optim narxda bo'ladimi? Optim narxlarda. Optimizda mana rulonda mana bunaqa 25 metrlik bo'ladi bu rulon turishi. Bu ochilgandan keyin mana bunaqa bir kiyimdan ilinib sotiladi. Bu shu turishi hammasini olsanglar 38 mingdan bo'lgan. 55 ming, 60 ming donaga sotilgan. Donaga, metrga. Donaga, metrga. Ochmasdan olsanglar shu 38 ming. Sizlarga yengilligimiz shuki, bizaga 1 metrdan olsangiz ham, mana tashqarini ham ko'rsatishingiz mumkin. Hammasi toshli matolar bo'lib. 1 metrga ham 38 mingdan qo'yib yubordik. Hech gap yo'q, do'stlar. Faqat like, podpiska bosib kelganlar uchun ushbu narxda bo'ladi. Chunki Toshkent bozor har doim sizlar uchun eng arzon, eng qulay narxda ko'rsatadi. Mana do'stlar, ko'ringlar qani bir o'zlaring baho beringlar. Qani? Mana. Qani bu bir o'zingiz tushuntirib o'ting, qaysi mahsulot? Bular hozir qaysilar trendda? Bular bu yilgi 2024 yilgi gul. Mramor bolgarkasi hisoblanadi. Yangi gullar. Mana. Bu yerda hali rasetkalar hammasini ilmaganmiz. Bu yerda bizda ancha mol ko'p. Kelsanglar, xudo xolasa hammasini kelsanglar, mana shu Toshkent Obzor kanalidan podpischiklari kelsa mana mollarimiz ancha ko'p, hali o'zimiz ko'rmagan gullardan bor. Ancha molimiz ko'p, даже bularni ham, bularni orqa siklatda. Buni toshlarini ham ko'rishingiz mumkin. Yaxshi tarafi toshlari Swarovski, tirnaganda ham tushadigan toshlar emas. Originallari mana gullarini ko'rsa, qanday original poddevkalardan. Originalini nima desa bo'ladi? Tozasi. Sifatini ushaganda qo'lga mayin bo'ladi, silliq bo'ladi. Keyin tegi mana bunaqa qora bo'ladi. Original. Shundan farqlashinglar mumkin. Lekin bitta farqi bor. Mana bunaqa yaxshi kachistiva sifatida emas gap, tegi oqamchi qaraverishadi. U sifati past bo'lib qoldi degan gap emas. Tegi oq degani ham mana bunaqa chetida yozuvi bo'ladi. O'shandan ham farqlashinglar mumkin. Salqinniki mana. Salqin firma eng tozasini chiqaradigan firma hisoblanadi. Mana. Hamma joyi butun, yaxshi mollar, lekin skidka narxda. Toshkent Obzor 38 mingdan. Toshkent bozor. Toshkent bozor kanali uchun 38 mingdan olishingiz mumkin. Buni boshqa kanallarda ham qo'yishganlar bor. Narxlarni solishtirib ko'rsanglar, bular o'zi donaga 60 ming, 55 ming, maksimum arzoni 45 mingdan hisoblanadi. 45 mingdan. 45 mingdan. Biza 1 metr olasizlarmi, 2 metr olasizlarmi, qaytish yo'q. Bu internetga qo'yuvdi, klient chaqirish uchun bo'lgan narsa emas. Konkret kelasizlar, olib ketasizlar yoki bo'lmasa gruppaga tashab boramiz, gruppalardan shunday tanlab ranglarini, gullarini dastavka ham O'zbekiston bo'yicha dastavka qilib beramiz. O'zbekiston dastavka bo'yicha, O'zbekiston bo'yicha bor. Albatta. Endi kimdir material shug'ullanish tadbirkorlar bo'ladigan bo'lsa, tadbirkorlarga ham, masalan, bular rulonga masalan 30 metr, 25 metrga tavakkal qilishmaydi. Xolasalar 15 metr, xolasa 10 metrdan olib ketib, kam-kam olib ketib sotishsa, qarang. Endi asosan siz metro sotasizmi, optim sotasizmi? Men o'zi optim sotaman. Yaqinda metraj qilishni boshladik. Endi optim bo'ladigan bo'lsa, baribir tadbirkorlar optim oladi-ku, to'g'rimi? Shunaqa. O'sha tadbirkorlar uchun ham nimadir yangilik qilasiz, masalan, mana shu narsa. Shunaqa. Mana shu material optimga tadbirkorlar 38 mingdan oldi deylik. Siz 38 mingdan emas, 37500 mi, 37 mingdan mi, 36 mingdan mi? Albatta, uni kelishamiz. Kelishadigan joyi bor. Berasizmi? Beraveramiz. Chunki barib yangi boshlagan tadbirkorlar birinchi o'rinda barib moliyaviy jihat ko'zlaydi, sifatga qaraydi.
Optim bo'lsa yana ham kelishtirib beraman. Optim bo'lsa yana ham kelishadi. Kelishtirib beraman. Do'stlar, mana. Xulosa Toshkent bo'lsa har doim xalq xalq uchun arzon joylardan ko'rsatib beraman. Mana bambuklarimiz ham bor. Har xil matolarimiz bor. Bular nomi nima bo'ladi? Bambuk matosi. Eni 2 metr bo'ladi. Bularni narxi optim narxi 32 ming. Metrajga ham shuna. Metrajga ham shuna. Hozirgi kunda necha xil matolar bor sizda? Hozirgi kunda paplinim bor. Paplini uyga olib borganmiz, uzun sezon o'tdi. Ularni ham aytgancha etish esdan chiqdi, yarim narxiga skidkaga qo'yamiz, xudo xolasi. Paplinlarni. Ularni ham videosini qo'yib beradilar, xudo xolasi. Nechundan bo'lyapti o'zi? Paplinlarimiz ham xuddi shunaqa. Toshlik bo'ladi, lekin paplinimiz ham toshlik bo'ladi. Hamnaqa yaxshi tosh bosilgan paplinimizga ham. Ularni ham 18 mingdan 35 ming paplinlarni 18 mingdan qo'yib olamiz. Ularni ham videosini qo'yib berasiz, xudo xolasi. Xo'p, juda ham xili ko'p ekan materialda. Albatta, albatta. Keyin yana bitta yangilik. Bularni ko'pchilik klientlarimiz toshli kiymasligi mumkin. Mana shu gullarni, bu gullarni, bu qatorimizdagi hamma gullarni tosh sizig'i ham bor. Tosh sizini 32 mingdan 30 mingdan qilib beramiz ana. Tosh sizigi 30 mingdan bo'ladi. 30 mingdan bo'ladi. Ko'ringlar. Lekin material tanlatgan ko'proq nimalarga e'tibor berish kerak? Endi har xil viloyatda rangga e'tibor beriladi. Masalan, Samarqand ko'k kiymasa, Buxoro qizil kiymasa, o'shunaqa o'zini bir qadriyatlariga mos ranglari bo'ladi. O'shanga qarab o'sha boshqa nima deymiz? Kelinglar, hammaga kutib qolamiz. Narxlar arzon, siz kutgandan hamma kanallar bilan va do'konlar bilan solishtirib ko'rishingiz mumkin. Bizda ancha arzon. Do'stlar, mana bu o'zi bu Uyg'ur bozor ancha yildan beri ishlab kelmoqda, to'g'rimi? Hamma yo'q do'stlar, mana do'stlar, hamma yo'q. Konkurensiya shunaqa. F93 do'kon do'stlar. Keyin 92-chi do'kon ham o'zimizdan. Yana do'kon bormi? Yana bitta do'kon bor. Mana. Ko'rsatamizmi? Keling. Mana. Mana. Mana, bu yerda ham do'stlar, bir-biriga o'xshash tovarmi, bir-biriga o'xshamaydimi? O'xshash tovarlar. Mana tosh sizdan boya aytib o'tganimdek, tosh sizi. Mana tosh sizi. Betda ilingan. Ko'rsang, hozir trendda ko'proq qaysi matolar? Hozir shu to'yga ham, uy ichki ishga ham, masalan, shuni toshligini to'yga kiyasiz. Buni tosh sizini uy ichki ishga, ko'chaga kiyishga mo'ljallangan narsa. Bu aytib o'tgan paplilar ham bu yoqda ilingan, xolasizlar. Bu do'konda ozgina qismi bu do'konda ilingan, qarang. Bular mana. Mana shuni o'zi bizaga 25 ming, 20 ming atrofi aylangan. Buni skidkada 18 mingdan kutilmagan narx. 18 ming. 18 ming. O'zining tan narxi ham emas. Qarang, bitta gap aytaman, omsoq, men qo'yin-qo'shlar aylangan yo'qda. Shuning uchun bitta shuni sizda shunaqa skidka qilib turibsiz. Shunaqa. Shunaqa. Bu maqsad bu molimiz ko'p, ancha ko'p. Yana yo'lda kutilayotgan mollarimiz ancha. O'shani hisobiga 18 ming. Optimchilarda bitta gap bor, misol uchun har yili mol almashtiriladi. Shunaqa. Shu maqsadda misol uchun hozir siz qishki mahsulotni uje skidka qilib sotib olmoqchisiz. Shunaqa. Ertan bahorga yangi shunaqa. Tovar, ertan bahorga zagotovka qilish uchun baribir shunaqa. Bahorgi tovarni qishda zagotovka qilib boshlaysiz. Shunaqa, shunaqa. Shu maqsadda pul yetish maqsadida o'zini optim narxiga qilib beryapsiz. Shunaqa. Ham klientlarimiz uchun, sizni podpischiklaringiz uchun bu yangilik bo'ladi. Ham mana gap yo'q do'stlar, mana shunday tadbirkor do'stlarimizni bir duo qilib qo'ysangiz do'stlar, mana shu do'stimiz bir duo qilib qo'ysangiz do'stlar, yanada har xizmatida charchamasdan shu narxlarni chiroyli qilib beraversa, ishingiz zo'r bo'ladi, xudo xolasa. Buni Telegram gruppalariga har bittasini alohida gulini ochib rasmga olganmiz. Qani bir fasonlar ko'rsatingda siz, fasonlar. Fasonlarimizmi? Telegramda mana shu o'zida mana qarang. Misol uchun mana bu qanaqa fason deydi bu? Bu nima? Bu tigr hisoblanadi. Bu tigr gulimiz XB matosida, paplin matosida ham chiqqan bu guldan. Buni nima desa bo'ladi, trenddagi gullardan. Trenddagi gul, mana manbi. Bu mramor material nomi ham mramor, guli ham mramor hisoblanadi. Buni toshi, toshini ham ahamiyat berasizlar, oddiy tosh urilmagan, gul naqshida urilgan. Atirgul naqshida. Mana ranglari, rasvetkalari. Bizda rang gul ko'p, xudo xohlasa xalqimizga yetkazib beramiz degan umiddamiz. Tugab qolmasdan shoshilib yozinglar. Bunaqa narx bozorda yo'q bo'lgani sababli tugab qolish ehtimoli bir hafta 10 kunlarda tugab qolishi ham mumkin. Yana ham xudodan. Ertaroq harakat qilish kerak. Ertaroq harakat qilish kerak. Mana juda ham ajoyib yangilik. Buni hech qaysi viloyatda, hattoki Toshkent shahrida ham bunaqa narxda hech kim ololmaydi. Mana bunga 38 mingdan. 38 mingdan. 38 mingdan. Mana buni sifatini ko'ring. Bu pashti o'zimizdagi 38 ming aylanadi.
o'zimizga kelish. Lekin turistik fasonda ko'rsatar ekan. Shunaqa, shunaqa. Qarang. Ishonmasanglar boshqa kanallarda, Matola kanallarida ko'rsanglar, bu ham malol ko'rishinglar mumkin. Buni qo'yishgan ko'pchilik, qo'yishgan. Katta mavzu zo'r ekan, mana bular zo'r ekan. Uje bu kanallarga qo'yilgan 45 ming. O'zbekchilar o'z sohadasiz. Biz endi yoshligimizdan shu bozorda o'ynab katta bo'ldik. Ota-onamiz shu matola soha bilan shug'ullanishgan 20 yildan buyon. 20 o'zi 20 yildan beri mana sohada. Shunaqa, shunaqa. Mana gap yo'q, barakasini bersin. Rahmat. Oldinlar qayerda edingiz? Oldinlar qayerda edingiz? Aytmaysizmi oldinda mana shunaqa skidkalar bor deb. Shunaqa, shunaqa. Endi hozir internet rivojlanib, turpalarga, viloyatlarga shunaqa nimalar yetkazib berish internet orqali bo'lib qoldi. Oldi unaqa shart-sharoitlar bo'lmagan, internet bo'lmagan paytlar yoki Telegram guruhlar, Instagram, YouTube guruhlar unaqa rivojlanmagan edi. Endiki nima skidka bo'lsa, o'zim ham kecha Instagram ko'rib o'tirib shuni guvohi bo'ldim. Sizni guruhingiz, sizni Instagram nimalaringiz menga yoqdi. Qo'yotgan mahsulotlaringiz elga xizmat qiladigan qanaqadir bir foydasi bor. Guruhlarga podpiska bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Shunday, shunday do'stlar. Mana shu do'stimiz ham duo qilinglar do'stlar. Haqiqatdan realni do'stlar o'zingiz bilasizlar, kommentariyaga yozinglar. Baraka topasizlar. Boshqa gap yo'q. Baraka. O'zlaring agar qayerda narxlarni bilsalaring, yozinglar kommentariyaga qanday ekan narxlar. Mana do'stimiz xalq xizmatida hamma sizlar uchun mana chiroyli narxlar. Papillar hali bular emas. Papillardan bir 200 ta rulon uyda bor. 200 ta rulon. Uni ham tashlab beraman, xudo xolasa qo'yib berasiz. Qani bir ochib ko'rsatingda qanaqangi fasonlar mana. Mana bulut. Bu. Mana bu toshni ko'rsatishingiz mumkin. Yaxshi tosh bosilgan. Mana yaltillab turdi shunaqa. Mana do'stlar. Mana gap yo'q. O'zi bir necha xil? Bu shu yerda o'zida 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 xil. Bu matoyimiz Cupra bo'ladi. Cupra Paplin deyiladi, original Cupra hisoblanmaydi-yu, lekin Cupra. Original Cupra'ni bilsanglar, metri 100 ming turadi, bular 55 mingdan. 55 mingdan. Shunaqa. Keyin bu Paplin bilan Cupra'ning toshi bir xil. Mana bu toshni tirnaganingizda tushib ketmaydi, yo'q. Paplin narxini nechta dedingiz? Paplin 18 mingdan qo'yib yubordik. 18 ming. 18 mingdan, bular toshsiz ham 18 ming turmaydi, Istanbul Paplin. Doyin. Bular toshsiz ham 18 ming turmaydi. Hech gap yo'q. Shunaqa. Bilasiz do'stlar, narxlar sizlarga yoqdimi? Albatta yoqqan bo'lsa, kommentariyaga shu do'stingiz bitta duo qilib qo'yinglar, xudo xolasa yanada chiroyli narxlarda bo'lsin. Shunaqa. Manzil to'liq tushuntiradigan bo'lsak, manzilimiz to'liq tushuntiradigan bo'lsak, Abu Saxiy masjiddan orqa tomonda, orqa tomonida yangi bozor bor. U yerda metraj berilmaydi. Pastiga tushsanglar, bir qator oxiridan pastga tushsanglar Uyg'ur bozor bor. Uyg'ur bozor do'stlar. Uyg'ur bozor. 5-qator, F qator, ya'ni 5-qator, F qator 90, 92-chi do'konlar. Ular nima? Ko'proq olsangiz 25 mingdan. Qancha? 25 ming. 25. Mana kam. Bafajon narxlar ko'rdingizmi? Endi aylanib kelyapti. Endi aylanib kelyapti. Hozir narxlar, narxlarni arzon qilib beramiz. Hozir internetga like bossangiz, podpiska bo'lib kelsangiz, yanada arzon, vaqt o'tgan narxlar. Xudo xolasa, skidkaga qo'yib olamiz matolarni. Endi video chiqqandan keyin skidkalar amalga oshiradi, yo'q, qolib qolgan beraverasiz skidka. Beraveramiz. Nech pul ekan? Nech pul qilib beraman oxirgi narxi? 25. 25. Skidka 25. Shunaqa. Bu o'zi original jazzline hisoblanadi. Bu jazzline-mi? Shunaqa. Bu jazzline. Buna ranglari bor mana bu. Ana do'stlar. Shu yana bitta arzon qilib beramiz, mayli ana. Bularga ham 22 mingdan qo'yib yubordik. Olasiz 22 mingdan xolajon? Ana. Mana reklama bo'lsin mana. Reklamada bo'lib qoldi, kelib qoldi. Bu skidka narxi degani. Menimcha 22 mingdan unaqa narx bo'lmasa kerak. Yo'q. Bozor bo'yicha yo'q, 22 mingdan. Bu yaxshisi usti bleskli, qanaqa zarli to'lanadigani. Buni abzor qilish esdan chiqibdi. Qarang, 20 emas, 18 dan berasizmi? Yo'q, 22 ming bu skidka narxi. O'zbekchilikda xolajon, o'zbekchilikda bor bu. 20 metr olamiz. Yo'q, tushunarli xola. Biz o'zi skidkaga qo'yamiz materiallarni. O'zi real nechta sotdingiz? Bu bozorda 25 ming, 28 ming, 30 minggacha bor. 30 minggacha. 30 minggacha bor. Bu tozasi. 30 ming ham sotiladi bu bozorda. Nima bo'ldi? 18 dan agar sizga to'g'ri kelsa, bilsangiz 20 metr olamiz. To'g'ri kelmaydi xolajon. O'zingiz ketgan narxlarda. Shunaqa. Shunaqa. Mana aylanib ko'ring. Do'konimiz shu. Qaytaverasiz, xudo xolasa. Bular meni ko'rib qaytishadi. Nima deysiz? Qaytib keladi bular. Otang bozor, onang bozor, bular bir narxlarni o'rganishadi. Bular qaytib keladi. Bular qaytib kelsa. Qaytib keladigan narxda chunki bizaniki. Shu do'stlar, kommentariya izohlan yozinglar. Mana 92-chi do'kon bilan 93-chi do'kon Uyg'ur bozorida. Ismingiz? Jaloliddin. Jaloliddin.
Shizgobod kasbozga baraka bersin. Har xizmatda charchamang. Har doimda aktiv bo'ling. Telegram guruhimiz. Telegram guruhini qoldirib qo'yamiz. Qoldirib qo'yasiz. O'tib, mana shu pastda xudo xolasa. Viperlarni ko'rasiz, dastaka masalasi bo'lsa, endi skidka bo'lgan narsani dastaka qilib berishsan, qiyinroq bo'lib qolsa kerak menimcha. Uni ham qo'yona qilamiz. Uni ham qilib beramiz O'zbekiston bo'yicha. O'zbekiston bo'yicha. Shu do'stlar. Telefon qo'yasizlar do'stimizga. Yaxshi kunda ko'rishuncha sog'-salomat bo'linglar mana. Uyg'ur bozor. Uyg'ur bozor F qator 92 va 90-chi do'konlarimiz. 90-92. Shunaqa. Bitta yozib qo'ymoqsizlar, adashib ketmasin degan maqsadda. Bu yengil emas. Mayli, mana do'stlar, mana F92 mana. Mana shu ko'rinishga ega do'kon. Adashmasan, kelaverasizlar. Ha, xolajon. Marzan. Baraka qo'yasizmi? Ha, varyan qaytib kelasiz. Mayli, sog' bo'linglar. Salomat bo'linglar, kelib turinglar.